Xo'p, bugungi tema nomi gibridizatsiya, ya'ni gibridlanish degan mavzuni ko'rib chiqamiz. Xo'p, gibridlanishni boshqacha termin bilan atomni qo'zg'algan holatga o'tishi, atom orbitallaridagi shu holatni demak, qo'zg'algan holatga o'tish deb tushunsangiz bo'laradi, chunki ba'zi adabiyotlarda shunaqa ko'rinishda shu termin bilan ham sizga beradi. Endi xullas, o'zi aslida gibridlanish deganda nimani tushunishimiz kerak? Aynan tub mohiyatiga yetib aytadigan bo'lsak, atomdagi bilasizlar, eng har bitta atomni tashqi elektron pog'onachalari bor. To'g'ri bilasiz. Tashqi elektron qavatdagi elektronlarni, demak, mana masalan aytaylik, mana uglerod misolida ko'radigan bo'lsangiz, primer bilan ko'ramiz. Uglerodni oldida nimasi bor? Elektroni bor. Endi uni elektron konfiguratsiya bo'yicha birinchi qavatda 2 ta elektron, ikkinchi qavatda 2s2, 2p2 bo'lib yakunlanadi. To'g'rimi? Endi qarang. Shu yerda masalan s da nechta elektroni bor? 2 dona elektroni bor. A p nechi? A p ni esa ya 2 dona elektroni bor. Ko'ryapsizmi? Endi siz aynan gibridlanish deganda nimani tushunasiz desa, shu tashqi elektron pog'onachadagi elektronlarning har bir orbitalini energiyalarini tenglashish jarayonini siz gibridlanish deb aytasiz. Tushunarli? Qaytarib aytayapman. Har bir mana tashqi pog'onachadagi har bir orbitalni energiyalarini tenglashish jarayoni nima deb atalar ekan? Gibridlanish deb atalar. Ya boshqa bir adabiyotlarda qo'zg'algan holatga o'tish, vazbujdionnoye sostoyaniye degan termin bilan ham ishlatsak bo'laveradi buni. Hayajonlangan holat degan terminlari ham bor buni. Tushunizmi? Hammasi bir xil ma'noda ishlatiladi. Endi qarang, qanday qilib ular energiyalarini tenglashtiradi? Masalan, Pauling degan odam, ya'ni Pauling ismli olim bu terminni fanga kiritgan, ich tushuntirib beryapti, qarang, mana deyapti. Agar deyapti, biz atomni eng tashqi pog'onachalarini, energiyalarini solishtirsak, aslini olganda 2s, mana bu yerda yadro turadigan bo'lsa, 2p ga nisbatan masofasi, rasterniyasi yaqinroq-ku buni. A mana buniki nechi? Sal uzunroq. Endi 2s da joylashgan, ya'ni yadroga yaqinroq joylashgan elektronlarning energiyasi nisbatan ozroq, yadrodan ozgincha uzoqroqda joylashganlarining energiyasi nimaroq bo'ladi? Balandroq bo'lish kerak edi. Uglerod hali kimyoviy bog' hosil qilmasidan avval uni energiyalarini solishtirsa, rostdan ham 2s da energiyasi ozroq, energiya jihatidan bunday qiymat ozroq, 2p'niki nisbatan ko'proq energiyaga ega bo'ldi. 2p pog'onachadagi elektronlar energiyasi, aynan 2p pog'onachani orbitallarining energiyasi nisbatan nimaroq bo'ldi? Kattaroq bo'ldi. Endi uglerod, misol uchun istalgan birorta bir modda bilan reaksiya kirishdi. Aytaylik, masalan, uglerod vodorod bilan reaksiya kirishdi. Vodorod bilan reaksiya kirishganda, demak, masalan, metan molekulasini hosil qiladigan bo'lsa, uji bu bitta соединение hosil qilyapti. Bitta molekula hosil qilyapti. Molekula hosil qilganidan keyin uglerod atom orbitallarini ko'rsa, demak, bu yerda ham shakl, ham energiya jihatidan o'zgarish yuzaga kelgan. Tushunasizmi? Demak, qarang, nima bo'ldi unda? Qaydadan tekshirib ko'rishganda, mana bu yerda, ya'ni 2s elektronlarni, ya'ni 2s pog'onachaning energiyasi 2p pog'onachaning har bir orbitallari bilan energiyalarni qiymati bir xil bo'lib qolgan. Tushunasizmi? Aytaylik, mana buni energiyasini mana bunday ko'rinishda chizadigan bo'lsangiz, mana shuncha energiyasi bo'lsa, mana unda ham shuncha energiya bor, bunda ham shuncha energiya bor, mana bunda ham shuncha energiya bor. Men energiyani shu ko'rinishda chizib beryapman sizga, prosta tushunishingiz uchun xolos. Tushundingizmi? A, oldin qanaqa edi? Oldin mana bunday ko'rinishda edi. Elektronlarni olib tashlaydi, mana mana buni energiyasi mana shuncha, mana bunda nisbatan mana bunday, bunusida bunday, mana bunusida esa mana shuncha energiya bor. Ko'ryapsizmi? Energiyalar jihatidan ularda orbitallarning energiyalari bir-biridan farq qilarmidi ekan? Farq qilar edi. A endi reaksiya bo'lib, bitta birikma hosil qilganidan keyin
har bir orbitalni energiyasini solishtirib ko'radigan bo'lsak, ham pog'onachalar, ham ularning ichidagi orbitallarini energiyalari nima bo'lib qoldi? Bir xil bo'lib qoldi. Tushundingizmi? Mana shu jarayonning nomi gibridlanish deb ataladi o'zi. Tushundingizmi? Demak, o'z-o'zidan atomni orbitallarida shunaqangi xususiyati borki, agar ularning energiyasi o'zgarsa, elektronning oblikaning formasi ham o'zgaradi. Elektron bulutning shakli ham o'zgarib ketadi. Tushundingizmi? Masalan, oddiy shu yerda metan molekulasini hosil bo'lgan holatini ko'radigan bo'lsangiz, mana buni tekshirsangiz, mana nechta orbital energiyasi tenglashdi desa, 4 ta orbital energiyasi tenglashdi. Qaysiniki? S dan bittasiniki va 3 ta p ni birlashishi natijasida 4 ta orbital nima bo'lib qoldi? Bir xil energiyali bo'lib qoldi. Buni qanday tushuntirsa bo'ladi? Men biz yana ham podrobni o'rganib chiqamiz hammasini to'liq. Qarang, S orbital shakli qanaqa edi? Sharsimon. Mana masalan, S orbital sharsimon shakliga ega. A endi P pog'onachidagi P oblochkaning nechta orbitali bor? 3 ta orbitali bor. Mana PX, PY, PZ orbitallar deb nomlaganmiz biz u atom tuzilishi mavzusida o'rganganimizda. Aynan shularni hammasini desak, plus bunga 3 ta bilamiz p orbitallar qanaqa formaga ega, shakli gantelsimon shakl bor. Demak, xuddi shu gantelsimon shakllar mana chizib olyapmiz mana. 3 ta gantel, bittasi PX, PY, PZ. Demak, bitta S orbital bilan 3 ta p orbital qo'shilsa, qarang, bularning energiyalari jihatidan ham har tomonlama qo'shilish paydo bo'lyapti, yangi forma hosil bo'lyapti. Yangi formani qarang. Shu yerdan bitta S va 3 ta P, 4 dona. Mana bunday gibridlangan SP3 orbitalni hosil bo'lyapti mana. SP3. Mana buni ham nomi SP3, uning nomi SP3, mana bunisini ham nomi SP3 bo'ladi. Tushundingizmi? Demak, qarang, bitta S va 3 ta p orbitallar qo'shilishidan qanaqa orbital hosil bo'lar ekan desa, siz aytasiz. 4 dona SP3 gibrid orbitallar hosil bo'ladi. Tushunarli-a? U uni mana ichisi ham bo'ladi mana. Maytda yadro deb markazda hisoblaydigan bo'lsangiz, mana bittasi, xo'p, mana ikkinchisi, hamon ko'paytirib yubordik ozgincha, mana. Xo'p, mana bunisini aytaylik, uchinchisi deb olaylik. Mana buning ozgincha nimasi bor? Xo'p, mana bu yerga nuqtasini chizyapmiz mana. Mana ozgincha bu yoqdan chiqarib qo'yamiz. Ko'rdingizmi? Demak, hozir mana shu uglerodni aynan hosil qilgan SP3 gibrid orbitallar. Endi aynan gibridlangan qismlarga vodorodni orbitallari qanday qiladi? Birikma hosil qilib, shu o'rtoqlar sizga metan molekulasi hisoblanadi. Mana bu qismlar kimyoviy bog' hosil bo'lgan qismlar mana shular. Tushundingizmi? Qarang mana, kimyoviy bog' hosil qilish uchun uglerod oldin hali bu yerda kimyoviy bog' hosil qilish uchun tayyor bo'lmagan holati, ya'ni невозбуждённый состояниеда bu qo'zg'almagan holat. A endi kimyoviy reaksiya kirishidan avval, demak, ular mana bunday ko'rinishga, ya'ni hozir aytdik mana, mana bunday bo'lib energiyalarini nima qilyapti? Bir xil ko'rinishga keltirib olyapti. O'sha bir xil ko'rinishga keltirib olinayotgan holatda mana bunday SP3 hodlaga kelib oldi. Endi u qismlarga endi vodorodlar birikishi mumkin. Undan oldin birika olmas edi. Birikilmas edi, tushundingizmi? Xuddi shunday holatda birikish hosil bo'ldi. Demak, siz SP3 gibridlangan orbitallar qanday hosil bo'ladi, qanaqa uni tushuntirish mumkin desa, siz aytasizki, demak, bitta S va 3 ta P orbitallar qo'shiladi va 4 ta SP3 gibrid orbitallarni hosil qiladi deb aytasiz. Gibridlanishlarni hozirgi kunda qanaqa turlari bor? Ha? Endi bir necha xil turlari bor. Men sizlarga hali ko'cha tilida aytganda dehqonchasiga qilib tushuntirib beraman. Demak, siz abituriyent sistemasiga kerakli bo'ladigan har qanaqangi moddani gibridizatsiyasini topasiz. Muhimi siz moddaning strukturasini bilishingiz kerak birinchi o'rinda. Eng muhim narsalardan bittasi. Xo'pmi? Shu holatda, demak, istalgan moddaning gibridlanish holatini topishsa bo'ladigan vaziyatni o'rgataman. Qarang. Demak, biz oldin turlar haqida gaplashib o'rganamiz. Birinchisi
SP gibi bir yani ikincisi en haligi mashhur bo'lganlari endi bular. SP2 bor, ikincisi demak SP3 bor yoki ba'zi nimalarda SD3 holati ham kuzatiladi. Uni ham ko'rsatib beraman. Xo'p, to'rtinchisi misol uchun SP3 keyin D, xullas SP3 D2, misol uchun mana 5-inchisiga SP3 D2. Mana shu ko'rinishlardagi gibridlanish holatlari eng ko'p uchraydigan, aynan abituriyent sistemasi uchun ko'p uchraydigan xillar hisoblanadi. Endi qarang, masalan SP gibridlanish holatini ko'rib chiqamiz. Birinchisi, demak, bunda bitta S orbital bilan bitta P orbital qo'shiladi, natijada ikkita SP gibrid orbital hosil bo'ladi. Tushunarli? Qaytarib aytayapman. Bitta S va bitta P orbitallar qo'shiladi, natijada 2 dona SP gibrid orbital hosil bo'lar ekan. Tushunarlimi? Endi siz mana shunday deb aytasiz, qarang. Qanday bo'ldi? S sharsimon, sferobrazniy forma bo'ladi. Demak, unga bitta P orbital, ya'ni gantelobrazniy formadagi P orbitallarni qo'shasiz. Mana S va P orbitallar qo'shildi va natijada 2 dona, demak, SP gibrid orbital hosil qilyapmiz mana. Ko'rdingizmi? Endi mana buni qanday ko'rinishda yozsangiz bo'ladi. Bitta o'q ostida turadigan bo'lsa, demak, birinchisi mana bunday qilib chizadigan bo'lsak, ikkinchisini hozir buni kattalashib ketdi hozircha. Bir xil qilib chizishimiz kerak. Demak, hop, buni mana bunday qilib belib olsa bo'ladi. Endi qarang. Mana bu markaz bo'lib, center vazifasini bajaradigan bo'lsa, qarang. Siz mana bundan mundoq o'q o'tkazadigan bo'lsangiz, shu o'qning ustida joylashyapti, qarang. To'g'rimi? Endi mana qarang. Mana bu SP gibrid orbital bilan mana bu SP gibrid orbital orasidagi mana bunday masofani nomini, demak, 180 gradus deysiz. Ya'ni bu lineariya forma, ya'ni chiziqsimon strukturaga ega. Tushundingizmi? Demak, chiziqsimon struktura degani bir tekislikda joylasha oladi. 180 gradus degani bu. Aylanani yarmi degan ma'noda olsangiz bo'laveradi. Kelishdik-a? Demak, mana shuni tuzilishga ega. Qanaqa bo'ladi molekulaning shakli desa, nima degansiz? Lineariya, ya'ni strukturasi chiziqsimon shakliga ega bo'ladi. Kelishdikmi? Xo'p, bunaqa moddalarimizga misollar qilib kimlarni keltirsak bo'ladi? Demak, masalan, beriliy xloridni ko'rsak bo'ladi. İkincisi, karbonat angidrid molekulasının strukturasını tanışıp çıkarmız şu mesele boyunca ve yine bir de holat görüş çıkışımız gerek bu asetilen molekulası. Şu üç ele misalından siz cüdeyem katta çünkü hasıl kovarışız mümkün gibi bir tane işte aynen SP türü doğrusu da. Şunu arayayım mı? Demek mesela berilli hloridini görebilen bu siz. Hop, berilli hloridin strukturası bir de berilliğe ikkita xlor molekullari mos keladi. Ko'rdingiz-a? Demak, shu yerda berilliyni o'zini ko'ryapsiz. Qarab turing. Elektron tuzilishi bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsak, berilliy tartib raqami nechchi? Berilliy tartib raqami 4 ekan. Demak, 4 bo'lsa, elektronlar joylashib chiqyapman. 1 S-ga nechta joylashtiraman? 2 dona. 2 S-ga nechta joylashtiraman? 2 ta joylashtiraman, lekin 2 P bo'shligini esdan chiqarmasligingiz kerak. Lekin bor, chunki ikkinchi qator boshlandi, ya'ni ikkinchi qavat boshlandi degani 2 P da elektron yo'q bo'lsa ham u turibdi o'sha joyda. O'sha pog'onacha turibdi o'sha yerda. Endi, demak, mana shu yerdan boshlab bu yog'ini biz tashqi elektron pog'onachalar deb nomlaymiz, to'g'rimi buni? Demak, S da, 2 S da 2 dona elektronlar bor mana. A P da-chi? P bo'mbo'sh turibdi mana, ko'rdingiz-a? Bo'mbo'sh, elektroni yo'q. Endi bu gibridlangan holat, ya'ni kimyoviy bog' hosil qilish uchun taraddud ko'rayotgan payt, ya'ni kimyoviy bog' hosil bo'lishidan avval unda o'zgarish paydo bo'ladi. Qarang, hozir shu holatida har bir orbitallarning energiyalari bir-biridan nima qilyapti? Farq qilyapti. Farqlangan edi. Endi nima bo'ldi desa, endi elektronlarini xuddiki mana mana bu yerda ikkita elektron bor edi-ku. Elektronni mana shu yerga o'tkazish hisobiga bu yoqdan energiya olyapti. Tushundingizmi? Xuddiki endi
oldi sotdi protsess bo'lyapti deb tasavvur qilsangiz ham mayli. Tushundingiz-a? Demak, bitta elektronni bu tomonga sakrab o'tishi natijasida, ya'ni o'zidan tashqi qavatdagi, tashqi pog'onachaga o'tishi hisobiga bu energiyalarni berib, bular o'zaro elektron bulutlar bir-biri bilan qo'shilyapti. Mana o'sha qo'shilayotgan jarayon. Tushundingizmi? Demak, energiyalarni tenglashishi natijasida elektron bulutlar, ya'ni sharsimon shakl bilan gantelsimon shakllar qo'shilib, yangi forma hosil qilyapti. Tushunarli? Qarang, ikkalasi bir-biriga o'xshamaydi. Sharsimon bittasi, bittasi gantelsimon mana. Elektron naryadga o'tishi hisobiga ularni energiyalarini tenglash yuzaga kelyapti. Energiya tenglashsa mutlaqo yangi forma hosil bo'lar ekan. Nima, gibridlanishda asosida shu narsalarni ko'rsa bo'laveradi. Kelishdikmi? Demak, elektron ya'ni atom kimyoviy bog' hosil qilish uchun taraddud ko'rar ekan, natijada energiyalarni tenglashtirar ekan, energiya tenglashishi sababli elektron bulutlar shakli o'zgarishga uchrar ekan. Yangi forma, yangi elektron bulut shakli hosil bo'lar ekan. Kelishdikmi? Vot. Ana endi mana bunday yuzaga keldi. Hosil bo'layotgan mana bu tok elektronlar aynan xlorni ko'ramiz endi mana bu yerda. Xlorni 17 ta elektroni bor, ko'rdingiz? Demak, xlorni 17 ta elektroni bor. Uni demak 1s ga 2 ta, 2s ga 2 ta, 2p ga 6 ta, uji 10 ta ketdi. Endi 3s ga 2 ta, 3p ga 5 ta, 3d da nima turadi? 0. Ko'rdingizmi? Endi qarang. Mana bu yerdagi xlorni qarab chiqsak, eng oxirgi s mana bu yerdan boshlab ko'radigan bo'lsak, qarang. Mana bunda 2 ta elektron bor. Mundachi 5 ta elektron bor mana bunisida. Mana bu yerda joylashtirildi. Qarang, mana buni bu yoqqa o'tkazishlikdan hozirgi holatda maqsad yo'q. Tushunasizmi? Buni elektronga moyilligi yuqori. Nima uchun degan savolda, ya'ni srodstvo elektron deymiz-ku, shu narsa bunda yuqori, sababi mana bu yerga bitta elektron berilsa, vnishnisini 8 ta qilishga harakat qiladi har bitta atom. 8 ta bo'ladi. Kassel nazariyasi, esingizda bora? Kassel nazariyasiga ko'ra atomlar o'zini tashqi elektron pog'onachalarini elektronlarini sonini 8 ta qilishga, yo bo'lmasa 2 ta qilishga harakat qiladi. Hozir bunda qaysi variant qulayroq? Berib yuborib 2 ta olib qolish qulayroqmi? 5 ta elektron berib yuborib yoki bitta olib 8 ta qilib olish osonroqmi? Bitta olib 8 ta qilish osonroqdi. Tushunasizmi? A mana bu chi? Mana bu. Beraylikda. Qanaqa xususiyat bor desa, bu qaraydi. Yo 2 dona yo 8 ta qilish kerak-ku. 8 ta qilish uchun nechta elektron olish kerak bu shu holatiga? 6 ta elektron olish kerak. 6 ta olganda bir 2 ta elektronni berib yuboraversin. Tushunasizlarmi? Undan 6 ta elektron berib yuborsa, qulayroq ichkarini 6 mana ichkaridagi qavatni 2 taligini o'zida saqlab qoladi keyin. Tashqi qavat hisobida. Tushundingiz-a? Shu ishni qilishadi endi bular. Demak, qaraydi. Bitta xlorda bir dona elektron uchun joy bor, a bunda 2 ta elektronga joy bor deb aytdi. Demak, 2 dona xlorga ikkalasiga bittadan nima qilib berar ekan? Taqsimot qilib beradi. Natijada sizda mana bunaqa yuzaga keladi. Beriyelini o'zini gibridlangan, ya'ni mana bu holatini chizadigan bo'lsangiz, mana ketdi. Mana buni bunday qilib chizib olasiz, mana bunisini ham bunday qilib chizib olyapmiz. Xo'p, aytdik, o'tkizdik. Mana shu beriyelini tasavvur qiling. Endi mana bu yerda sivas hosil qilish kerak-ku. Tushunib olinglar. Uni gibridizatsiyasi formasi qanday bo'ladi? Nimagaligi keyin tushuntirib beraman. Xo'p, buni elektron mana bu tuzilish ko'rinishiga ega, mana bunday qilib chizib qo'yapmiz. Xo'p. Qarang, mana shu xlor atomini gibridlangan holati uchun elektron formula. Demak, mana shu yerda o'rtada nima paydo bo'ldi? Kimyoviy bog' hosil bo'ldi. Ha, endi mana bu yerda ketsa, bu yerdan xuddi shunga o'xshagan narsa bor. Mana manoni shuni bu yoqqa ko'chirib o'tkazib qo'yasiz. Demak, bu yerda mana xlor, xo'p, bittasini mana bunday qilib chizadigan bo'lsak, xo'p, bittasini mana bunday qilib turib chizsak, bittasini mana bunaqasiga qilib chizar ekanmiz. Ko'rdingiz-a mana? Mana shu yerda demak o'rtada nima paydo bo'ldi? Shu o'rtalar, mana o'rtadagi beriyelik, mana xlor, mana ham xlor hisoblanadi. Mana kimyoviy bog'lar hosil bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Mana bu ham hozir bu haqida to'xtalamiz. Mana ko'rdingiz-a? Shu forma, chiziqsimon struktura hosil bo'ldi. Shuni aynan mana shu gibridlangan orbitallariga ikkinchi atomni
gibridlengen mi, gibridlenmegen mi atomları koşulup kimyoviy bog' hosil bo'laveradi. Hozir mana bu yerda gibridlangan orbital hosil bir kelyapti. Tushundingizmi? Bu ana endi shunday qilib tushunasiz. Demak, bittasi mana bu yerda o'zgarish hosil qilganligi uchun mana o'shani bittasi, mana bunisi mana ikkinchi tarafi bilan hosil qilyapti. Kelishdiki? Endi siz mana bu kimyoviy bog'ning nomini nima deysiz desa, kimyoviy bog'ning nomini, masalan, mana uni orbitalning nomi SP-mi? Mano yang eskoymadi. Mano atom orbital aynan mana bu qism qanday gibridlangan bo'lsa, bu bog'ni svyazni nomi SP, misol uchun bu yerda SP3. SP SP3 svyaz. Tushunarlimi? SP SP3 svyaz deb nom bersa, SP SP3 bog' deb. Kelishdikmi? Hozir nima kerakligini tushuntirib beraman. Kelishdik-a? Demak, oddiy mana shu SP gibridlanishimizni holatlari uchun sizga qisqacha endi tasvirlar. Endi mana bu karbon tangidridini ko'ringlar. Buni endi qisqaroq variantda tushuntirib beraman, qarang. Buni ham shuna qilib tushuntirsak bo'ladi, bemalol. Karbonat angidrid strukturasini ko'ramiz. Karbon tangidridda, demak, uglerodlar bilan kislorodlar dvoynoy svyazlanish, ya'ni qo'sh bog' bilan avdiy ko'rinishda bog'langan. Eslab qolinglar. Agar siz moddaning tuzilishini bilsangiz, nimani hisobga olishingiz kerak? Birinchi o'rinda hisobga oladigan narsangiz. Qaysi atom orbitallarini gibridlanishini topmoqchisiz? Xo'p, masalan, odatda markaziy atomniki topiladi. Eng ko'p kimyoviy bog' hosil qilgan atomning nomini biz nima derkanmiz? Sentralniy atom, ya'ni markaziy atom degan nom bilan nomlaysiz. Shu uglerodnikini topmoqchi bo'lsangiz, qarayapsiz, ketdi. Uni valent, ya'ni tashqi elektron pog'onachasida nechta elektron bor? Shuni topishingiz kerak birinchi o'rinda. Tushunarli? Ili boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, o'sha masalan, asosiy guruh elementlari uchun valent elektronlar bilan tashqi elektronlar soni bir xil ketaveradi. Siz aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, valent elektron soni nechta? Shuni bilishingiz kerak. S bilan P elementlar oilasida valent elektronlar soni gruppa nomeri necha bo'lsa, o'shanga teng bo'laveradi. Misol uchun alyuminiy nechinchi gruppada turibdi? 3-mi? Demak, uni tashqi elektron pog'onachasida elektron soni nechta? 3-ta. Valent elektron soni nechta? 3-ta. Tushunarli-a? Demak, masalan, yana boshqa xlorda misol uchun 7-chi gruppada turibdimi? Tashqi elektronlarning soni nechta bo'ladi? 7-ta. A valent elektronlar soni-chi? 7-ta deb aytasiz. Tushunarli-a? Qiyin emas. Mana gruppa nomeri qaysinga to'g'ri kelsa, o'sha tablitsalarimizdagi ana bu rozovi svetdagilar bilan yeltilarda aytayapman-da endi. Tushunasizmi? Xuddi shularda, demak, asosiy guruh elementlari hisoblanadi o'shalar, gruppa nomeri nechiga teng bo'lsa, shu shuncha valent elektroni bor. Endi agar misol uchun mana magnetis elementini aytadigan bo'lsak, magnetis elementida ularning tashqi elektron pog'onachasida elektron soni nechta desa, 2 tadan oshmaydi ularda. Masalan, marganesda 2 dona xolos. Oxirgi esda aytasizlar-da. Eng oxirgi esdan boshlab tashqarisini. Endi valent elektron soni nechta marganesda? 7 ta. Tushunasizmi? Shuning uchun biz yana aytdim-ku, podrobniyroq aytyapmiz deb. Valent elektronlarning soni nechta bo'lsa, shuncha hisobga olib qo'yishingiz kerak shuni. Masalan, mana uglerodda asosiy guruh elementi valent elektronlar soni nechta ekan? 4 ta. Shu 4 taligini hisobga oling. Demak, valent elektron sonini hisoblayman. Valent elektronning kalitsitvasi, mana n qilib qo'yaylik. Ikkinchi hisobga olishimiz kerak bo'lgan narsa nima? Ikkinchi hisobga olinadigan narsa bu neraspirizilyonni para elektronlarning kalitsitvasini hisoblashingiz kerak. Ya'ni taqsimlanmagan juft elektronlari bor bo'lsa, o'shani hisoblashingiz kerak. Tushunarli? Demak, neraspirizilyonniklar. Raz bo'ladi. Ya raz bo'ladi. Razsa, mana aka. Neraspirizilyonni elektronlar. D kalitsitvasini hisoblashingiz kerak. Tushunarlimi? Demak, endi shu 2 dona narsa sizni kimyoviy mana gibridizatsiya atom orbitallarining gibridizatsiyasini topishingiz uchun yetarli. Masalan, men mana ketdi. Birinchi o'rinda nimaga e'tibor qaratishim kerak ekan?
Uglerodda 5 ta valent elektron var. Qarang, uglerod valent elektronlar soni 4 ta. Endi 4 tadan nechtasi kimyoviy bog' hosil qilishda rasxod bo'ldi, uji sarflandi? Nechtasi? Mana har bitta mandaqa chizib bittadan orbital degani ma'qul. Hop, 4 tasini uji nima qilib bo'ldi? İştirak ettirib bo'ldi. Endi qarang, shundan faqat sigma svezlarni qaraysiz. Sigma bog'larga qaraysiz. Pi bog'ni hisobga olmaysiz ekan. Tushunarli? Mana shu 3-chi qatorni qo'shib qo'ysam bo'lar ekan. Demak, n sigma svez. Tushunarli? Demak, sigma bog'larning sonini sanayman. Ketdi. Dvoynoy svezlarda bittasi sigma bo'ladi, bittasi pi bo'ladi. Qo'sh bog'larda bittasi sigma, bittasi pi bo'ladi. Demak, necha sigma bor bu yerda? 2 dona sigma bor. Ketdi. Umumiy hisoblayapman gibridizasiyani topishda. 2 ta sigma bor. Neraspirazilonilar bormi bunda? 4 ta edi, 4 tasidan ham svez hosil qilishda foydalanib bo'ldi-ku. Qolmagandan keyin 0 da, yig'sam nechta bo'ldi? 2 tami? Bo'ldi. Shu son 2 ga teng bo'lsa bo'ldi. Demak, S dan bitta, P dan bitta orbitallar qo'shilib, 2 ta SP gibrid orbital hosil qilgan deysiz. Tushunarli? Shu son 2 ga teng bo'lsa bo'ldi. S dan bitta, P dan bitta qilsa 2 ta bo'ladimi rostdan? S dan bitta, P dan bitta qo'shilib, 2 dona SP gibrid orbital hosil qiladi deysiz. O'ta oddiy-da, o'ta elementar. 3 ta narsani chiroyli e'tibor qaratsangiz bo'ldi ekan. Xo'p, masalan Mana bu moddani topmoqchimiz. Atsetilen molekulasini topaylik. O'ta oddiyligini qarang. Mana atsetilen molekulasi chizib oldik. Demak, bittadan nimasi bor buni? Vodorodlari bor. Markaziy atomlar ikkita debatda endi. Markaziy atom deb umuman hisoblasak ham bo'laveradi. Demak, mana uni hisoblaydigan bo'lsangiz, xo'p, uglerodda qarang. Valent elektronlar soni nechta? 4 ta. 4 talasi bilan ham kimyoviy bog' hosil qilishda nima qildi? Foydalandi. Mana 4 tal elektroni ham ketdi. Endi nesha sigma shu yerda? 2 donasi. Mana bittasi, mana bu yoqda bittasi, to'g'rimi? Demak, taqsimlanmagan neraspirazilonli par elektronlari bormi? Taqsimlanmagan juft elektronlari yo'q-a. Shuning uchun siz 1 2 ni qo'shasiz 2, taqsimlanmagan 0, yig'sa 2 bo'ldimi? Всё. S dan bitta, P dan bitta 2 dona SP gibrid orbitallar hosil bo'ldi. Tushunarlimi? Xo'p, demak, mana shu uglerodda nechta SP gibrid orbital bor? 2 dona. Manosidachi? Как маны копиясы көп я? Бунда ям 2 та. Жамы нечта SP гибрид орбитал бар шу молекулада? 4 та деп айтасыз. Түшүнөрлү? 4 та SP гибрид орбиталларыбыз мавжуд болот шунда. Ар бирини 2 та. Гибриддашты топуш үчүн сизге мына шу 3 та нерсеге этибар каратышыңыз керек экен. Валент электрондор саныга, таксимленмеген жүфт электрондордун саныга va sigma bog'larining soniga e'tibor qaratish kerak. Tushundingizmi? Endi qarang. Shu ikkinchi gibridlanishni tushuntirishimdan oldin sizda savol paydo bo'lishligi kerak. Domla, nimaga sigma bog'lar soniga pi bog'lar soni hisobga olinmaydimi? Nimaga uchun hisobga olinmaydi degan savol ham bo'lish kerak sizda. To'g'rimi? Nimaga aynan sigma ni hisoblaymiz, pi ni hisobga olmaymiz? Bo'ladi. Shu yerda shunaqa tushuntirsa bo'ladi. Qarang. Agar masalan mana ikkita atomning yadrolarini tasavvur qilsangiz, sigma bog'lar shu ikkita atomning yadrosidan o'tgan o'z dislarga o'q. Mana shu o'qni ustida hosil bo'ladi sigma bog'. Tushundingizmi? Demak, shu o'qni ustida hosil bo'lgan bog'ning nomini sigma bog' deb nomlaysiz. Endi o'qdan tashqarida aynan shu o'qqa nisbatan perpendikulyar holatda joylashadigan svezning nomini pi svez deb ataladi. Ya'ni perpendikulyar. Perpendikulyar ma'no nima bo'ladi, bilasizlar? Mana bu gibridlanmaganligi uchun qarang, pi orbitallarni shaklini ham qarang, gantel simon shakl turibdi. Lekin ma'noni shaklini qarang endi. Bu gantel simon shakl emas bu. Bu shar simon shakl bilan gantelsimon shaklda qo'shilishdan hosil bo'lgan, ya'ni gibrid deganda haligi ikkita organizm chatishib, yangi organizm hosil qilsa gibrid organizm deyiladi-ku. Tushunasizmi uni? Tipo shunaqa deb tasavvur qilinglar, sharsimon shaklli orbital bilan
Gantelsimon shakllari orbital qo'shilib, yangi orbital hosil bo'lganda, ikkalasiga ham o'xshamaydigan va ikkalasida ham bor xarakterni o'zida saqlaydigan. Tushunyapsizmi? Vot. Endi mana qarang, p-orbitallarni, p-orbitallar Gantelsimon shaklida turibdi. Endi shularni o'rtasida hosil bo'ladigan svazni nomini nima derkansiz? P deb aytarkansiz. Va P bog'lanish, P bog' gibridlanishda qatnashmaydigan orbitallar, ya'ni p-orbitallar hisobiga hosil bo'ladi. Tushundingizmi? Xuddi bular bunday bo'ladi-da, mana ana shu turibdi hozir, kimyoviy bog' hosil bo'lib turganda bunday bo'lib bir-biriga nima qiladi? Egiladi. Bu ham egiladi bunday bo'lib bir-biriga, o'sha orbitallari bir-biriga nima qilib qolar ekan? Qo'shilib qoladi. Kelishdikmi? Ana shunday tushunasiz. Ya'ni perpendikulyar degani mana shu ost bilan ikkalasining orasidagi gradus necha bo'lish kerak degani? 90 gradus. Şunu perpendikulyar. Mana men yerga nisbatan perpendikulyar turibman. 90 gradus. Tushundingizmi? Bunday qilsangizmi? 90 gradus har tomondan. Вот. Endi nimagaligini tushundimi hamma? Yaxshi. İkinci bog'lanish, ikinci gibridlanishimiz. Ya'ni SF2. Xo'p. S'dan bitta va ikkita nima bo'ladi? P. İkkalasi qo'shiladi. Bitta S, ikkita P orbitallar qo'shilib, uchta orbitaldan yangi forma hosil bo'ladi. Ikkalasiga ham o'xshamagan. Ya'ni nechta? Uchta. Tushundingizmi? Demak, uchta. Yem ko'paydi. Qara, seni rasminga qarab, men ham shuni aqlni chizadigan bo'ldim. 3ta. Tushundingizmi? Xo'p, buni bunday qaraydigan bo'lsangiz, mana o'q turadigan bo'lsa, shu o'qni mana bu yerga bunday qilib chizamiz. Xo'p. Mana bunday qilib chizamiz va mana bunday qilib chizamiz. Ko'rdingizmi? Mana shu shakl hosil bo'ladi. Ya'ni odatda triugolniya forma, ya'ni uchburchak shakl hosil bo'lyapti bu yerda. Uchburchak shaklda valentni ugl ko'p miqdorda 120 gradus uchburchakni hosil qiladi. Ya'ni uch fazoli, fazoni biz prostranstvani 360 gradus deb hisoblaydigan bo'lsak, 360 gradus xuddiki 3ta bo'lakka, 3ta kusokka bo'linadi. Mana shu orbitallar hisobiga. Ko'rdingizmi? Natijada valent burchak 120 gradus atrofida bo'lish kerak. Yoki nima qilishingiz kerak? 90 gradusdan katta bo'ladi ko'pincha. Ya'ni 90 gradusdan katta deganimiz, ya'ni bundayroq deb tushuninglar. Mana 109 gradus bor-ku. 109 gradusdan katta, 180 gradusdan kichkina promojdushni nimada uglda bo'ladi. U molekulani vidiga qarab turib. Tushundingizmi? Ana shunaqa deb olsangiz bo'ladi. Shu hammasiniki bir xil bo'ladimi? Yo'q, standart emas. Masalan, umuman ba'zi moddalarimizda valent burchak boshqacharoq bo'lishi mumkin. Ba'zilarda yana boshqacharoq bo'ladi. U aynan har aytaymanku, har bitta molekulani o'zini xarakteristikasidan kelib chiqib, strukturasidan kelib chiqib belgilanadi. Lekin oraliq bor. Hech qachon misol uchun 30 gradusli holat bo'lmaydi-da. Tushunasizlarmi? Mana shuning uchun oraliq aytib qo'yilyaptiki, 109 gradusdan katta bo'lishlik kerak bo'ladi. Tushundingizmi? 180 gradusdan kichkina bo'lishlik kerak bo'ladi. Shu ikkalasining oralig'ida, masalan, o'rtacha bitta ko'proq, eng ko'p uchraydigan molekullarida valent burchak 120 gradus hosil qiladi. Valent burchak deb nimaga aytiladi desa, o'sha kimyoviy bog' hosil qilish uchun ajratilgan ikkita orbitallarning orasidagi masofani aytiladi, anaqa burchak deb. Tushundingizmi? Ana endi qarang. Bularga misol qilib kimlarni keltirsa bo'ladi degan savol bo'lsa, xo'p, bunga masalan eng muhimi alyuminiy xloridni keltiraylik dedi misol. Alyuminiy xloridni olamiz. Xo'p, yana kimni olamiz? Xo'p, alyuminiy xloriddan keyin etilen molekulasini olaylik endi. CH4 olyapmiz. Xo'p, yana kimni olsak bo'ladi desa, endi olsak bo'ladi, misol, yana bitta karbon tangi deb yozaylik. Hozir nima kerakligini tushuntirib beraman. Xo'pmi? Endi karbon tangida uglerodni emas, kislorodni ko'ramiz. Kelishdikmi? Ketdi. Alyuminiy xloridni ko'ryapman men qaylar. Uchta narsaga e'tibor qaratdim. O'shuning uchun adigini o'chirmadim mana buni. Xo'p. Xlor. Xlor. Mana xlor. Uchta xlor ketdi. Alyuminiy markaziy atom bu yerda. Birinchisi valent elektronlar sonini toping. Nechta? 3ta. Xo'p. Uchalasidan ham kimyoviy bog' hosil qilishda foydalandimi? Xo'p, foydalanib bo'lindi. Ikkinchisi
taqsimlanmagan juft elektronlar, ya'ni neras prezilyonni par elektronlar kollisiyasi nechta? A, demak, alyuminiyda yo'q, chunki uchalasidan foydalanib bo'lindi. Hop, uchinchisi sigma svyazlar soni. Nechta? 3 ta. Bo'ldi. 3 ta sigma svyaz neras prezilyonniylar yo'q. Shu ikkalasini yig'sangiz 3 mi? Demak, 3 degani bitta eski, har doim eski bitta, P ga 2 ta degani. Tushundingizmi? Bittasini eski olib qolasiz, qolganini P ga berasiz. P ham maksimal 3 tagacha oladi. Undan ham ortib qolsa D ga o'tkazasiz. No, hozirgi holatimizda eski bitta, P ga 2 ta. Uchkalasini qo'ysangiz 3 ta bo'ladimi? Demak, S dan bitta, P dan 2 ta orbitallar qo'shilib, 3 dona SP2, ya'ni SP2 gibrid orbitallarni hosil qilyapti. Tushunarlimi? Demak, siz alyuminiy xlorid molekulasida nechta SP2 gibrid orbitallar bor desa nechta ekansiz? 3 ta. 3 ta. Mana SP2, SP2 chunki mana forma o'zi o'zgarib bo'lgan. Shuning uchun SP2, SP2, SP2 deb aytasizlar. Kelishdiga bo'ldi. Xo'p. Endi misol uchun mana bu etilen molekulasini ko'ryapmiz. Vodorod, vodorod, madden vodorod bor, madden vodorod bor. Xo'p, bitta mana bu misol ko'ryapmiz. Uglerodni qarang. Tashqisida nechta bor? Ya'ni valent elektronlar soni nechta? 4 ta. 4 talasi ham kimyoviy bog' hosil qilishda nima qilindi? Foydalanib bo'lingan. Xo'p, ikkinchisi taqsimlanmagan juft elektronlari bormi? Yo'q. Sigmalarichi. Mana maytdagisi bitta sigma, 2 ta va maytdagi bilan 3 ta. 3 ta sigma bormi? So'ng buning gibridlanishi SP2. Uglerod atomi gibridlangani yo'q bu yerda. Uglerod atomining orbitallari gibridlanyapti. Gapni ham to'g'ri ishlatinglar. Kelishdiga? Uglerod atom orbitallarining gibridlanishi qanaqa ekan demak? SP2. SP2. Kelishdiga? Yaxshi. Mana ham shunaqami? SP2. Endi qarangda, shu yerda vodorodni kichik desa, vodorodniki gibridlanmaydi. Vodorodni o'rtoqlar, ya'ni men sizga aytayapman mana. Birinchi gruppadagilar bor-ku, asosiylar. Birinchi A gruppadagilar hech qaysi biri gibridlanmaydi. Yana qaytarib aytayapman. Birinchi gruppadagi elementlarimiz asosiylari bor-ku, birontasi gibridlanmaydi, chunki ularning tashqi elektron qavatida unish elektronlar bog'lanishkasida faqat bittagina elektron bor xolos o'zi. U elektronni kimga berib, kimdan energiya oladi? Foydasi yo'qda uni. Agar elektron oyoqqa o'tsa, joyi bo'sh qoladi, unda maqsad yo'qda. Bab orbital soni elektron bor, ya'ni tok elektronlar soni o'zgarmaydi. Tushunarlimi? Undan ko'ra shu elektronni berib yuborib, ichkari qavatni 8 ta qilib qolish harakat qilaveradi, hali Kassel nazariyasiga ko'ra. Tushunarlimi? Aniq tushunasizlarmi shuni? Bo'ldi, gap yo'q. Demak, sizga bu albatta повторение bo'lyapti. Xo'p, bu ham SP2, bu ham SP2 ekan. Nechta SP2 orbitallar bor mana shu yerda? 6 ta. 6 ta. Demak, bunda 3 ta, bunda 3 ta. Jami 6 ta deysiz. Tushundingizmi? Xuddi shunday qilib aytasiz. Xo'p, SP2, SP2. S bog'lar soni nechta? SP2, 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 S svyazlar kollisiyasi desa, qaraysiz mana SP2, S SP2, S, SP2, S, SP2, S. SP2, SP2 svyazlar soni nechta? Nechta SP2, SP2 svyaz bor? Bitta, mana. Tushunasizlarmi? SP2, SP2 svyazlar soni nechta ekan? Bitta. Ammo P sini hisobga olmaysizmi? Faqat mana sigmada gibridizatsiyada ishtirok etadiganini olasiz. Mana tushundingizmi? Anig'i? Bo'lsa. Savollar. Yo'g'a bu yerda. Sizga bunday savol qo'yib, nechta hali gibridizatsiyada uchastsiz qilmayotgan, ya'ni nega gibridizovin orbitallar kollisiyasi nechta deb savol bersam, nima deysiz? Nechta deysiz? Yaxshilab o'ylanglar. 6 ta. Nimaga 6 ta? Uglerod 2 ta, vodorod 4 ta. Malats. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta. Uglerodda mana P svyazda 2 ta bor-ku, 2 ta P mana. İkide perbitallar var mı? Kalk monon yokuşa gel. Bitti. İkide. Şu bir tane pi svyaz hasıl kıyken de şöyle. Demek şunu hesaplasak. İki tane, üç, tör, beş, altı da bulup, altı da gibrid, ne gibrid zor? Yani gibridlenmegen orbitallar var. Anak çöndüler ismi? Bu oldu. Şunu yakalık hesaplasak. Bu oldu.
Endi mana buningini olyapmiz. Qarang. Bu yerda uglerod emas endi. Mana bunga tochka qo'yamiz. Ketdi. Kislorodni valent elektronlarining kolissasi nechta? 6 ta. Nechtasi svaz uchasiz qilyapti? Svaz razasi qilyapti. 2 donasi nechtasi qop ketdi? 4 ta. Bizsiz har doim cho'tni chislo qoladi. Nima bo'ldi? Zarar. E, u davom etayotgan ekan ma'xi? Qaranglar. Ikkitasi qoldi. Svaz hosil qildi, bog hosil qildi. A, 4 tasi qoldi. Har doim aytaman-ku, har doim alinaqa son qoladi. Nimasi bo'ladi? Toq juft son qoladi. Juft son, cho'tni chislo qoladi. Demak, 4 ta qolib ketdimi hozir? 4 tani siz 2 ta para qilib bering. Şularının nomini neras brezilyonu para elektronu deysiz. Yani taksimlenmegen cürt elektronlar deysiz şularını. Çünkü yedi ketti sana yapsız. Valent elektronu sonu blow deyiz. Neras brezilyonu ile sonu ne işteyken? İkte. Bana ikte. Neras brezilyonu ile ikte. Sigmalar sonu ne işte? Bitti. Yıksayız ne işte? Üçte. Bu oldu üç çıktı digene. Eske bitti pg ikte. Sp2. Karoçi, 3'te SP2 bor degan. SP2'ler. Anıqada anıq tushunyapsan mı? Bu oldu gap yok. Tushundi hamma? Savollar? Yok. Yok hiç kimde? Hop, bo'lmasam, Muhammad As mana senga savol. Masalan, mana bu moddada SP2 strukturasini bilasan, ha? Demak, mana bunday yozib beryapman senga. Hop, shunda serani gibridizasiz qana bo'ladi? Oldi mana oltin gurtni ketdi. Serani Cem, uzaysın. SP2. SP2 bo'ladi. Nima uchun desa? Chunki tashqi elektron qavatda 6 ta bor. Shundan 4 tasi kimyoviy bog' hosil qilishda ishtirok etdi, bittasi qop ketdi. E, 2 tasi. U bitta para deganimi? Demak, siz hisoblayotgan paytingizda sigmalarning soni bilan neras brezilyonlarni hisoblasangiz bo'ldi. Buni bitta deb hisoblaysiz mana uni. Bitta, 2 ta mana bilan 3'te. 3'te mi? Söyle bu oldu. SP2. Geliştik mi? O, nazim ben. Şu molekulada ne işte SP2 gibride orbitallar var? Maşı molekulada SO2'da, SO2'de, ne işte gibridlengen orbitallar var? Cem. Yaxshilab o'ylab ayting. Nechta bor? 9 ta bor. Voy, mana manochi, manda 3 ta bor deb hoz mana qarang, mana mana holat. Ko'rdingizmi? A shu matta ham shunaqa holat turibdi-ku mana. Demak, 2 ta parasi bor buni. Shu yerda o'zida 3 ta SP2 bor. Mana endi ham 3 ta SP2 bor. Mana endi ham 3 ta SP2 bor. 3 3 3. Nechta bo'ldi degan? 9 ta mı? Qaytani aytyapsiz 2 ta. Mana uni o'zini aytgan taqdirda ham 3 ta SP2 bo'lardi-ku. Hozir tushuntiryapmiz mana. 3 tani qaytadan keltirib chiqarganimiz. Endi 3-uchinchisi. Eng mashhur. SP 3 ga keldi yana bir. Endi qarang. SP 3 ta qana bo'ladi dedim-mi? Bitta S, 3 ta P. Orbitallar qo'shiladi va 4 ta 4 ta nima hosil qilar ekan? SP3, ya'ni SP3 gibrid orbitallarni hosil qiladi. Xo'p, bunday qanday bo'ladi? Mana mana sharsimon shakldagi orbitallar va gardasmon shakldagi orbitallardan nechta ekan? 3 ta. Shu uchalasi qo'shiladi va yangi gibrid orbitallar hosil bo'ladi mana. Görüyorsunuz mu? 4 ta. Buramda ikisi ham bo'ladi. Demak, haligida chizdiganimda xil o'rni keladi. Demak, mana shunday qilib chizsak, mana taxminan ko'rinishini shuni tasavvur qilsangiz bo'lar ekan.
Mana shularni hammasini bir-biriga birlashtirib qo'yganmiz mana. Sentrini hammasini qo'yib turib, bitta o'q ustiga nima qilib qo'yamiz? Joylashtiryapmiz. Endi u fazoda o'zini aslini olganda bittasi bu tarafga qarab ketgan, bittasi bu yoqqa qarab, bittasi bu yoqqa qarab, bittasi mo'l tomonga qarab ketganda o'z aslida. Tushundingizmi? Xo'p, endi qarang. Bunaqangi gibridlanishning moddalarimizga birinchi misol sifatida metanni olsak bo'ladi. Hali endi ko'rdigan metan. Xo'p, endi ikkinchi holatda yana kimni olsa bo'ladi? Masalan aytaylik ki su molekulasini olaylik. Bo'laradimi? Hop, su molekulasini olaylik. Hop, keyingisidan misol uchun CMX'dan olaylik. Sulfatdan molekulasini olaylik. Hop, va hokazo. Xullas, shu tartibni davom ettirsa bo'laveradi. Hop, masalan metan molekulasini ko'rmoqchi bo'lsangiz, demak vodorod, maytda ham vodorod, maytda ham vodorod bor, maytda ham vodorod. Uglerodni tashkil etgan pog'onachasida nechta elektron bor? 4 elektron bor. 4 talasi bilan ham kimyoviy hosil qilishdan naqib bo'ldi bu. Kvadratni bo'lindi. Demak, sizga sigma bilan neras prezilionini summasi kerak xolos-ku. Neras prezilioni yo'q, sigmalar soni 4 ta. Bo'ldi. 4 degani S'dan bitta, P'dan 3 ta yoki 4 ta SP 3 gibrid orbital bor degani bunda. Tushunarli, 4 ta SP 3. Yaxshi tushunyapsan? Xo'p. Endi suv molekulasini qaranglar. Xo'p, kislorodni ko'ryapmiz mana, markaziy atom sifatida. Xo'p, kislorodning tashqisida nechta, ya'ni valent elektronlar soni nechta? 6 ta. Shundan ikkitasi kimyoviy hosil qilishda foydalanib bo'lindi. Nechta qoldi? 2 juft. 2 juft. 2 ta para qoldi. Mana shu 2 ta parani chizdik. Endi ketdi, sanayapman. Neras prezilionlar 2 ta, sigmalar 2 ta. Yig'sam 4 ta SP3 degan. Nechta SP3 bor? 4 ta. Qiyin ekanmi? Endi misol uchun siz agar abituriyent sistemasida moddan ekvivalent inaqasini gibridizatsiyasini topish uchun gibridlanish holatini. Mana shu narsalar siz uchun yetarli hisoblanadi. Tushunasizmi? Yetarli, shu bilan topaverasiz. Mana sizga formularigacha hamma yo'li haqida to'g'ri ma'lumotni beryapmiz. Xo'p, endi qarang. Bitta masalan, 90 gradusdan baland bo'lishi kerak SP3 bo'lishi uchun. Ko'pincha holatlarda 90 gradus, 120 gradusdan kichkina bo'lishi kerak. Ikkalasining nimasida bo'lishi kerak ekan? Oralig'ida bo'ladi. Masalan, suv molekulasini ko'radigan bo'lsangiz, misol uchun, metan molekulasini ko'rsangiz, mana valent burchak 109 gradus bo'ladi 28 minutga dek. 90 dan katta 120 dan kichkina. Xo'p, mana bu holatda chi desa, mana bu holatda ham, mana suv molekulasining strukturasida ham 104.5 gradusga teng bo'ladi. Ya'ni nechaga teng ekan? Valent burchak 104 gradus, 104.5. Shunga teng bo'ladi. Endi 104.5 yana har xil ma'lumotlar aytiladi. Ha? Bularni yodlab olganingiz yaxshi. Ammiak molekulasini ko'radigan bo'lsangiz, ammiak molekulasida misol uchun mana shuni orasidagi mana bitta juft elektronlar bor ammiakda ham. Azot 5-chi gruppada joylashgan-ku mana. 3 ta sigma bog' hosil qildi. Bitta neras prezilionni qo'shsangiz jami nechta bo'ldi? 4 ta. Ay, yig' buni mana mana valent burchak hisoblasangiz 107 gradus chiqadi. 107 gradus atrofida. Tushundingiz-a? Xo'p. Nima bo'lgan taqdirda ham 90 dan katta 120 dan kichik gradusdan hosil qiladi. Endi to'g'ri, gibridlanishda SP3 emas, undan boshqacha turlarida 90 gradusdan boshqacha burchaklar mavjud, lekin aynan mana shu holatda 90 dan baland bo'lish kerak, 120 dan kichik bo'lish kerak bo'ladi. Kelishdikmi? Mana ularni yodlab olganingiz yaxshi. Ammiaknikini, suv molekulalarini, metanniki. Metanniki shunday ham organikani o'tayotgan paytimizda yodlamayman desangiz ham qulog'ingizga kirib qoladi o'zi. Chunki juda ko'p marta qaytaramiz. 109 gradus 28 minut haqida. Tushundingizmi? Hozircha sizga mana shu gibridizatsiya holatlari 3 ta turini asosiy nimasini videoni ko'rsatib beryapman. Endi shu SP3ni yoniga sherik qildik-da SD3 dedik-a. U qayerdan keldi? SD3 qayerdan keldi desa, masalan, kaliber manganat molekulasini ko'raylik. Shu strukturasini ko'rsangiz, kali, kislorod, manganat, yana bitta marta mana bo'ladi. Xo'p. Mana bunday qilib struktura yozasiz. To'g'rimi? Endi qaranglar. Magnet elementini, elektron konfigurasiyasini ko'radigan bo'lsangiz,
Oxirida misol uchun 3D 5 4S 2 bo'lib yakunlangan. Endi maktab 4P'si 0, 4D'si 0, 4F'i 0 ko'rinishda yakunlanadi. Endi qarang. Buni valent elektronlari 4S'da, S'da va D'da. Tushunarlimi? Kimyoviy bog' hosil qilayotganda ham ularning elektronlarini o'rtasida ko'chish faqat ikkalasining hisobiga yuzaga keladi. Tushundingizmi? Shuning uchun siz mana buni sonni sanaysizda, mana bitta sigma, mayda 2 ta sigma, 3 ta sigma, 4 ta sigma. O'zi valent elektron sonining jami 7 ta qildi. Shu 7 talasida ham bog' hosil qilgan, faqat 3 tasi pi bo'lgan, 3 tasi 4 tasi sigma bo'lgan. Shu 4 ta sigmani o'zini sanaysizda, gibridizatsiyasini SD3 deysiz. S dan bitta, D dan 3 ta qatnashayotganligi uchun. Tushundingizmi? O'sha pobochniklarda ko'proq S bilan birgalikda P yoki undan ko'proq holatlarda D orbitallar hisobiga formalari va shakllari o'zgaradi. Tushundingizmi? Mana bu asosiy guruh elementlarida asosan S bilan P pog'onachalar, ya'ni P orbitallar bir-biri bilan qo'shilib yangi forma hosil qilsa, pobochniklarda ko'proq S bilan kimlar ekan? D-lar. Tushunarlimi? Ana shunday bo'ladi ko'proq. Ana. Endi siz misol uchun aytaylikki, o'zingizning sistemangiz bo'yicha misol sizga kaliy 3 железо CN 6 deb turib, mana bu красный кровный соль, ya'ni qizil qon tuzida sentralni atom madda железо bo'larmidi? Mana shu temirni gibridlanishini toping degan sizga savol qo'yadi. Siz nima qilasiz desa, sizga juda oddiydi. Juda harakatga olib ketmang. Yuzakroq qarashga harakat qiloring hozircha faqat. Keyinchalik kimyo bilan hayotingizni bog'laydigan bo'lsangiz, kimyo bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, marhamat uni ichiga kiring, o'rganing, o'rganmagan joyingiz qolmasin. Lekin sizga hozir shu holatda bersa, gibridlanishni nima qilasiz desa, ligandlar soni nechta? 6 dan shu 6 dan taqsimlab qo'ying. S ga 1 ta, P ga 3 ta, 4 ta ketdimi? D ga 2 ta joylashtirib qo'ying. Tushunarli? O'ta elementarning o'ta oddiy holat bo'ladi. Shu javob turgan bo'lsa belgilang, sizning javobingiz to'g'ri bo'ladi. Tushunarli? S ga 1 ta, P ga 3 ta, 4 ta orbital ketdi uje, D ga 2 tani qo'ysangiz jami bo'lib 6 ta bo'ldi. Mana shu 6 ta. Kelishdikmi? Va shunday qiling. Yoki masalan boshqacha turdagilarda S ftor misol uchun 6 deb yozib qo'y. Buni gibridlanish qanaqa bo'ladi? S gibridlanish. Shu, bunda ham xuddi shunday. Seranni 6 ta ftori bor deganimi bu? Mana serada boshqa nima qolmadi-ku? Elektronlar, to'g'rimi? Hammasi bu sigmalar hammasi 6 ta bo'lgandan keyin S ga 1 ta, P ga 3 ta, D ga 2 ta qilib aytib qo'yaverasiz. Kelishdik-a? Kimda savol bor bu bo'yicha? Yo'qmi? Mana sizga mana uni gibridlanish qanaqa bo'ladi? Fosfor xlor 5. Misol uchun siz ismingiz nima edi? Muslimaxon aytingchi. Fosforni qarang. Besh valentli ekan, xlor bilan beshtasini bog'lanadi ekan. Demak, xlorlar bir valentli. SP3D1. D1, xo'p. SP3D1. Kelishdikmi? Gibridizatsiyani shunaqa qilib aytasizlar. Hamma tushunyaptimi? Endi yana bitta narsa qolyapti sizga aytib tushuntirib berishim kerak bo'lgan joy. Aytib o'chib turaveringmi? Endi mana ular bizga kerak emas. Uni qarang, mana shu yerda o'z yetarli menga. Sizga o'g'lan CERN heksadanining qor strukturasini yozib olamiz. CERN heksadanining strukturasini yozib olamizda. Misol uchun aytaman. Turib yozib bo'lyapti. Sulfat kislotasi tarkibida deydi nechta gibridzon orbital bor deydi. Gibridzon nima? Gibridlangan orbitallar soni nechta desa, siz tezda har bitta shu molekulaning uchastniklarini valent elektronlarini sonini hisoblab chiqingda ko'rinmayotganlarini mana bunday qilib yozib oling. Demak,
Bitti az mı onda? Neşte var mı onda? Üçte. Dörtte var. Hazır ayıttık mı? Gibridesiz kanal bu yaptı akar. SP. Kareyle. Her bir de sivyazlı hasta kılıç iki tane her bir tane iştirak etkilerin bilesleri. Her bir de sivyazlı. O gibrid zovun ne bulat mı? Gibrid zovun ne bomeydi mi? Kızıgı yok sizge bana. Ana, endi mana shu qo'yilgan tochkalar borku, nuqtalar. Hammasi orbital. Orbitallar bor, o'sha ichida elektronlari bor. Tushundingizmi? Endi qarang, ketdi. Nechta gibrid zovin orbital bor? Nechta gibrid zovin orbitallar bor? 20 ta. Siz mana bu paralarni bitta orbitalni hisoblaysiz. Ketdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, 14, 15, 16, 17 de. O istemez eken. Bak, adaş bitti sen, sen işte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 de. Bitti eken. Man onu sanıma gelirken biz de var onu. Hele şimdi. Çünkü mi? 18 de gibrid zorun orbital var. Gibridden orbitallar var. Çünkü herhalde. Dilaruza nechta gibridlanmagan orbitallar bor? 4 ta. Nimada S dan qo'shsa 6 ta. 1 ta, 2 ta, P 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Mana 6 ta gibridlanmaganlar bor. Endi senga savol. Qara. Nechta? Qara, gibrid zovinni. No. Короче. Связь образовалась кимаганлар да, короче, шуна связь hosil qilmadi, mana qara. Bog' hosil qilmagan, lekin gibridlangan orbitallar soni nechta? Bog' hosil qilmagan, lekin gibridlangan, ha? Nechta orbital bor shunaqa? 8. Kim aytadi? 8. 8 ta. Demak, mana 1 2 3 4 5 6 7 8 mana. Bog' hosil qilmagan, lekin gibridlangan deb aytyapsiz, to'g'rimi? Binomiyamizmi? Bog' hosil. Mana qara, gibridlangan deyapmiz-ku biz. Pi gibridlanmaydi deb aytdim-ku haliginda. To'g'rimi? Mana demak, xullas gibridlangan lekin bog' hosil qilmagan desa faqat nerus bir zilonlar, ya'ni taqsimlanmagan juft elektronlar tasavvur qilinglar. Tushunarli-ya? Endi bunday savol qo'ysak-chi, bog' hosil qilgan ham, yana gibridlangan ham. Nechta? Ham bog' hosil qilgan, ham gibridlangan orbitallar soni nechta? Aytchisin? 10 ta. 10 ta mı deb menga aytsam? 10 ta. Hop. Senga nechta? 10 ta. 10 ta. Hop, ketdi sanayapmiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta. Всё, 10 ta. Tushunarli-ya? Ana, mana shunaqa o'rtoqlar savollar beradi sizlarga. SP3, SP3. Связлар саны нечта? SP3, SP3 боғлар саны нечта? 2 дона. 2 дона. SP3, бу ҳам SP3 мы? Битта. SP3, SP3. Битта. Маночи, қана связь? SP3, SP2. SP3, SP2. SP3, SP2. Тушунарлими? SP3, S. Келиштига? Ана. Şuna kalıp aytasizlar. Qiyin ekan mı? Yok da qiyin emasdi. Ha, endi mana shunaqa joylariga ozgincha xushyorroq bo'lib, hali tezkorlik bilan uni qanaqa gibridizatsiyasi qanaqaligini topish uchun sizga men maksimal darajada hali oddiyroq, soddaroq ko'rinishda tushuntirishga harakat qildim. Shuna qilib siz istalgan deyarli moddalarni gibridlanishini topa olasiz. I men bitta tematikka tablitsa qo'yganman. Tablitsani bilasizlar. Har bitta molekulani yozib turib, uni daje siz qanaqa strukturaga ega ekanligigacha topa olasiz. O'sha tablitsani men nimaga ham tashab qo'yaman.
kanalga endi tashlab qo'yaman. Yoki link qo'yib qo'ysam, a? Ko'rib olish kerak. Bo'ldi. O'rtoqlar, bugungi mavzu tushunarlimi? A? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.